Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. 7-sinflar uchun o'zbek tili darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizning mavzusi so'roq va ta'jub yuklamalari. Darsimizning maqsadi so'roq va ta'jub yuklamalari va uning nutqimizdagi ahamiyati haqida bilib olamiz. O'quvchilar, klaster tuzish orqali ötilgan mavzuni eslab olamiz. Yuklamaning turlarini ifodalagan klaster tuzing. O'quvchilar, klasterni tuzib bo'ldingizmi? Tayyor bo'lgan bo'lsangiz, quyidagi klaster bilan solishtiring. To'g'ri bajaribsizmi? Demak, o'quvchilar, klasterdan xulosa chiqaramizki, yuklamaning 5 ta turi bor ekan. So'roq va ta'jub yuklamalari, ta'kid kuchaytiruv yuklamalari, ayiruv chegaralov yuklamalari, gumon yuklamalari va inkor yuklamalari. O'quvchilar, bugungi darsimizda so'roq va ta'jub yuklamalarini o'rganamiz. Mi, chi, a, ya, nahotki so'roq va ta'jub yuklamalaridir. Bunday yuklamalar so'zlarga yoki gaplarga taalluqli bo'lib, darak gaplarni so'roq gapga aylantiradi. Shuningdek, so'zga yoki gapga oid turli his-tuyg'ularni ifoda qiladi. Mi yuklamasi o'zidan oldin kelgan so'zga qo'shilib yoziladi. Masalan, shu yerda onamizni kutmaymizmi? Eslatma. Mi yuklamasi o'zbek mumtoz she'riyatida mu shaklida ham qo'llanadi. Masalan, charxning men ko'rmagan jabru jafosi qoldim u. Chi, a, ya yuklamalari yozuvda o'zidan oldingi so'zdan chiziqcha bilan ajratib yoziladi. Rahmat, amakijon. Men yaxshi bo'lib ketaman. Endi yangi mavzu yuzasidan olgan bilimlarimizni mustahkamlab olamiz. Mustahkamlash uchun darsligimizdagi 309-mashqqa e'tiborimizni qaratamiz. Ko'chiring gaplardan so'roq va ta'jub yuklamalarini toping. Ostiga chizing. Anglatgan ma'nosini tushuntiring. Og'zingda qattiq ivitganmisan? So'zlasang-chi, bir gap bo'ldimi? Birov chiqib qolsa-ya? Abror, yur bo'la qolsang-chi. Shunday kuya, sutdan og'zi kuygan odam qatiqni ham puflab icharkan. Bunchalar soddasiz-a, Sodiq aka. Mashqni namunadagidek bajaring. Og'zingda qattiq ivitganmisan? So'zlashsang-chi, bir gap bo'ldimi? Demak, bu gapda mi yuklamalari so'zga qo'shilib yozilmoqda. Chi yuklamasi esa ajratib yozilmoqda. Bolalar, keyingi topshiriqqa o'tamiz. Rasmlarga qarab dialog tuzing. Marhamat o'quvchilar. Tuzgan dialogingizni quyidagi dialog bilan solishtiring. Shahrimizdagi bu tog'ning nomi Sulaymon tog'imi? Ha, shahrimizga ilk bor kelishingiz shekilli, a? Birinchi kelishim. Siz-chi,
Şu şaharda tug'ilgan mısız? Ha. Nahotki şunday güzel yurt sizin vataningiz bolsa. Okuvchilar, diyalogdagi so'roq va ta'ajjub yuklamalariga e'tibor bering. Qo'shib yozilgan yuklamalarni alohida qatorga, ajratib yozilgan yuklamalarni esa alohida yozing. Okuvchilar, keyingi topshiriqqa o'tamiz. Rostgo'ylik qanchalik yuksak insoniy fazilat ekanligini bilasizmi? Yolg'onchilik eng yomon illat ekanini-chi? To'g'rilik insonni murodiga yetkazadi. Nahotki yolg'on gapirib beburd bo'lishdan cho'chimasak. Siz-chi? Siz hayotda hamisha rostgo'y bo'la olasizmi? Bir o'ylab ko'ring-a. Namuna so'z yuklamalarini alohida jadval qatoriga hamda qo'shimcha shaklidagi yuklamalarni alohida yozing. Demak, so'z yuklamasiga nahotki yozishimiz mumkin, qo'shimcha shaklidagi yuklamaga mi yuklamasini yozishimiz mumkin. Bilasizmi? Bolalar, jadvalni to'ldirib oldingizmi? Unday bo'lsa, juda ham yaxshi. Bolalar, endi o'tilgan mavzu bo'yicha sizga uyga vazifa bersam. 312-chi mashqqa e'tiboringizni qarating. Mashq sharti bilan tanishtiraman. Ko'chiring yuklamalarning qaysi biri ayrim so'zlarga, qaysi biri gap mazmuniga qo'shimcha ma'no berganini aniqlang. Namuna. Nahotki kimsan buvaning ortidan ham yaxshi xotira qolmasa. Bu gapimizda nahotki yuklamasi qatnashmoqda. Bu yuklama gapga qo'shimcha ma'no bermoqda. Shu tarzda 312-chi mashqdagi gaplarni bajarib chiqing. Shuning bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Zarurat bo'lmasa, ko'chaga chiqmang. Uyda qoling.